Instagramga qarasam, blogerlar sahar maydonda turishib olib, video joylayapti. Men ham shunaqa video olib, bloger bo'laman deb Xo'roz akamga turgizgin, qichqirgin desam, Xo'roz akam ham uxlab qolibdi. Tursam 6:30. Shashilib eshikka chiqsam, eshik hali qorong'i. Shahzo, hamma narsaga ulgiysan. Agar ulgimasang ham, oning teriga somon tiqadi. Chunki bugun onamda o'tirishi, BMW X6 ni minib, pulda ishqida hamma ishlarimni qilib tashladim. Uyimizda to'g'risida novvoyxonamiz ham bor. Onda sonda bir issiqqina nonlarni bozorga olib chiqib sotaman. Xullas, qilmagan ishim ham qolmagan qizlarjonlar. Muhimi halol mehnat. Olma pish, og'zimga tush deb o'tirmayman. Eshik, hovlilarni tozalab, uyga navbat yetdi. Onajonlarimizni o'tirishi mazata, gilam yakandozlarda o'tirib olib, chaqchuqlarni qo'yib olib, g'iybatdayim boshlanadi. Shu qatori gilam yakandozga qarab o'tinglar, o'zimda bor, kelaverasizlar. Hamma narsani oppanu, meva olish esdan chiqibdi. Onam bilib qolsa, ha, esing eringga ketdimi, demasin deb, G'anisherga qarab yo'l oldim. G'anisher kim deysizmi? Mahallamizni boshidagi magazinchi. Oltarig'imizdan ham arzon sotadi. Uyga keldim-da, alviya salatga urinib ketdim. Qishda o'tirish alviyasiz o'tmaydi. Shuncha gapimni eshitdingiz. Podpiska bosib ketish esingizdan chiqmasin. Menga yurekchani qizartirib qo'yganda yurekchasi dukkillab tursin.